Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, mana bizani internet tarmog'ida aziz muxlislarimiz kuzatib turgan aziz jonajon vatanimizda yashayotgan aziz muxlislarimiz mana Urumqiga yetdi. Yaqin o'zim ukam bor. Shularga bir yangi pachka qilib beraman, xudo xohlasa. Mana ochamiz, xudo xohlasa. Qani ketsin. Ha, qatnab o'tiring. Mana. Azizlar, bu instrument juda shustri, bir 10 sekundda zagruzka bo'ladigan instrument. Xohlasa mana. Ko'pchilik so'rashyapti mana, bu necha kilo? Udobniy. 8 kiloga boradi. Jamna og'ir emas. 8 kiloga boradi. Avto komponent. Hammasi avtobaslari, professional instrument. Mana mana bitta sitsiyo shnurlar blok pitaniyasi bor. Da mana hozir sekin mana noto qo'yadigan joylari ham bor ekan. Ko'taram. Bo'ldi, bo'ldi, turasiz. Turasiz. Mana azizlar, yaxshi kunlarda ko'rishguncha, xudo xohlasa sizlarni ham bir kommentariyada kutib qolamiz. YouTube kanallarimizda, Instagram kanallarimizda, Facebook tarmoqlarimizda nomerlarimiz hammasi bor. Bemalol murojaatingizni qilishingiz mumkin. Xudo xohlasa yaxshi kunlarda ko'rishguncha, yurtimiz yaxshi to'ylar bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarda ko'rishib yuringlar. Allohni ikki dunyoda aziz mukarram qilsin. Salomat bo'linglar. Rahmat.